Sahl ibn Abdullah rahmetullahi aleyhi derler ki meni maktabga berganlarda deydi, agar qalbimni muroqabasi ila mashg'ul bo'lsam, darsdagi vazifam zoyi bo'ladigan, dars ila mashg'ul bo'lsam, qalbim zoyi bo'ladigan holga tushdim. Alloh taolodan so'radim va u zot menga ikkisini ham jamlab berdi deydilar. Endi bu zot nihoyatda bir vali zot bo'lganlar, tariqatning katta pirlaridan bo'lganlar. Sahl ibn Abdulloh rahmatullohi alayh aytayaptilar mana, maktabga darsga berilibdi. Ya'ni u paytdagi maktab hozirgi bizning tasavvurimizdagi maktab emas. Ya'ni madrasaga berilgan. Otasidan, ustozlaridan uylarida zo'r dars olib yurar ekanlar ki maktabga berilibdi. Madrasaga berilgandan keyin albatta u yerda har xil fanlar bor. To'g'rimi? Ya'ni o'sha davrdagi fanlarni e'tiborga oladigan bo'lsak, tafsir, hadis, islom tarixi bo'lsin, boring ana fiqh bo'lsin, yoki boshqa bir usul fiqh bo'lsin, boshqa fanlar bo'lsin, shu fanlardan darslar ketyapti. Darslarni o'qiyman desa, haligi tasbihni olib qiblaga o'tirib, yuzlanib, cho'ka tushib o'tirib olib, jim o'tirib Allohni zikr qilishi uchun vaqt qolmayapti. Chunki darsni tayyorlash kerak. Har kuni 4 ta 5 ta fandan dars bor kamida. Uni yodlash kerak, tayyorlash kerak, ertasi kun topshirish kerak. Buni topshiraman, yodlayman desa, zikrlar qolib ketyapti. Tasbihni avvalo soatlab zikr qilaman desa, dars qolib ketyapti. Nima qilsam ekan deb hayron bo'ldi. Nima qildi oxiri? Allohdan ikkalasi bilan ham mashg'ul bo'lishini so'radi. Ya'ni bittasini deb ikkinchisini tashlab qo'ymayman. Ikkalasi ham ibodatku deb astoydil so'raganida Alloh taolo nima qildi? Ikkisini jamlab turib shu bandasiga muvaffaq qilib qo'ydi. Ana bittasini ayrilishni xohlamayapti. Bittasini tark etib ikkinchiga o'taman demadi-da. Ha, bo'lib turgan holatingizni tark etishlikka qiziqmang. Alloh sizga taqdir qilib qo'ygan holatni tashlab ketaverishlikka ko'p ham rag'batli bo'lavermaslik kerak. Balki Alloh taqdir qilib qo'ygan holatni siz uchun xayrli bo'lishini so'rashingiz kerak. Ana shunda odobdan bo'lar ekan. Shayx Ahmad Zarruq yuqoridagi gaplardan keyin aytadilarki, shuning uchun ham Shayx Abul Abbos Mursi rahmatullohi alayh o'zlarining shogirdlari bo'lmoq, mana kitobning mualliflari Ibn Atolloh Sakandari juda ham katta faqih bo'lganlar. Otalaridan boshqa ustozlardan tafsir, fiqh, hadis, aqoid ilmlarini nihoyatda mukammal o'rganganlar. O'rganib tariqatni bilmaganlar. Umuman tariqatga qarshi bo'lganlar. Sofilik tariqat desa hozirgadagi ba'zi bir adashib yurgan toifalar shirk deydi. Xuddi shularga o'xshab o'ylaydigan odam bo'lgan ekan Ibn Atolloh Sakandariy ham, shu kitobning mualliflari. Ya'ni sofilarning ilmi yo'q, tariqatchilar adashgan, ular faqat shuni biladi, uni biladi, hokazo. Na hadisni biladi, na oyatni biladi, na tafsirni, na aqoidni biladi, na fiqhni biladi deb o'zicha katta ketib yurar ekan. Bir kuni shu borib Shayx Abul Abbos Mursi hazratlarini qabullariga borib qopti. Yillar davomida fiqh, tafsir, hadis va hokazodan dars olgan odam bittagina sofi Piru Komil Abul Abbos Mursini suhbatlarida bir marta ishtirok etib, shuncha yillar davomida topmagan halovatini topib qopti. Qalbi shunday taskin topibdi. Tariqat, ruhiy tarbiya, ma'naviyat, botinning tarbiyasi to'g'risidagi suhbatlarni eshitib, tamom bo'pti. Kim o'zicha o'ylabdi? Men bu yerdagi darslarni hammasini tark etaman. Fiqhni ham, tafsirni ham, hadisni ham, aqoidni ham hammasini tark etamanda, faqat mana shu Mursi hazratlarining etagini ushlab, ularga bay'at qilib, shu Piru Komildan ruhiy tarbiyani, qalb tarbiyasini, botin tarbiyasini o'rganaman debdilar. Va ustozlari Mursiyga maslahat qilganlarida ular aytishlarki, yo'q debdilar. Seni mana shu holating, ya'ni mana bu darslaringni davom ettirishing va mendan qalb tarbiyasini o'rganib turishing bu ayni siddiqlarning holi shu bo'ladi. Siddiqlarning holi shu. Siddiqlar hech qachon bir tarafni ushlasa, ikkinchi tarafni tashlab qo'ymaydi. Ya'ni ruhiy tarbiya bilan shug'ullanaman desa, tafsirni, fiqhni, aqoidni tashlab qo'ymaydi. Aqoid, tafsir, fiqh bilan shug'ullanaman desa, ruhiy tarbiyani tashlab qo'ymaydi. Chunki u tarbiyalar, bu tarbiya go'yoki insonning beli bilan qorni. Qorinsiz bel bo'lmaydi, belsiz qorin bo'lmaydi. Bir jasadning mukammal bo'lishi uchun bir insonda ham qorin ham bel bo'lish kerak. Qaddi-qomati tik turishi uchun, faoliyat yurita olishligi uchun unda jismu jasadida o'sha narsada mujassam bo'lish kerak. Inson ham dinu diyonatda Allohning do'sti bo'lishi uchun, siddiqlar, shahidlar maqomiga ko'tarilishi uchun unda ham zohiriy ilmlar, fiqh, aqoid, tafsir, hadis ilmlari bo'lishi kerak. Shu bilan birgalikda Alloh
qalbinga nazar soladi deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qalb ilmi, ruhiy ilm, ya'ni botiniy tarbiya, ma'naviyat ham yuksak bo'lish kerak. Agar bordi-yu, ikkalasidan bittasi yo'q bo'lsa, uning ilmining ko'p ham foydasi bo'lmaydi. Har qancha fiqhni biling, 30 bora Qur'onni yod olib, tafsirini yod olgan bo'ling, lekin qalbingizda Allohga muhabbat bo'lmasa, o'sha Qur'onni o'qiganingizda suvga tushgan baliq kabi yayray olmasangiz, 30 bora Qur'onni tafsirini bilganingizdan na foyda? Shuning kundan rohatlana olmayapsiz. Yoki rosa ruhiy tarbiyaga bir pirga qo'l beraman men, faqat pirning xizmatini qilaman deb o'zingizcha qalbni tuzataman deyapsiz-u, namozni farzini ham bilmaysiz. To'rtta surani botajvid qonun qoida bilan o'qishni bilmaysiz. Fiqhdan hech narsa yo'q. Tahoratning farzi nima desa bilmaysiz. Tahoratni nima sindiradi desa xabaringiz yo'q. Biz faqat ruhiy tarbiya bilan shug'ullanganman deysiz. Uni ham foydasi bo'lmaydi. Ya'ni savodsiz odam o'zicha tariqatga kirib olgani bilan mukammallashib qolmaydi u. Savodini chiqarish kerak. Zohiriy ilmlarni o'rganish bilan birgalikda botiniy ilm bilan uni uyg'unlashtirish kerak. Ana shunda inson kamolat sari yuksala boshlaydi. Xuddi mana shu narsa bu yerda ham aytilyapti. Demak, kitobning mualliflari Ibn Atolloh Sakandariy rahmatullohi alayhi ustozlari shunaqa degan ekan. Yo'q. U fanlarni o'rganaverasan va shu bilan birgalikda mendagi darsdan ham olib turasan. Ana undan keyin mukammallashib, mana bu kitobning mualliflariga aylanganlar. Bundan tashqari yana bir qancha kitob yozganlar. Mana bu kitoblar ham ruhiy tarbiya borasida islom olamida eng mo'tabar kitoblardan bittasi bo'ladi.